Qaranglar, qanday go'zalman. Bu diska, bu bufer. Men san'at asariman. Salom, yoshlar! Voy, tormoz yana ishlamay qoldi-ku. Nima qilding, ahmoq? Bu bamper 2000 dollar turadi. Seni o'zing 200 dollar turmaysan-ku. E, baqirma. Signalizatsiyang kuyadi. O'zi bampering plastmassa ekan, Xitoymisan deyman. Hozir senga ko'rsataman Xitoyni. Meni nemis качество si deydilar. Ushla! Voy burnim, voy bamperim tushib qoldi. Ana aytdim-ku, men sovet temiridanman uka. Bor endi kleyolab yopishtir vol. Dadamga aytib beraman. Hozir GAI chaqiraman. Haqiqiy temir mashinalarni yaxshi ko'rsangiz, obuna bo'ling. Keyingi safar Sparkni GAI ushlaydi.